Xotin, tinchlikmi? Qayerda yuribsiz? Soat necha bo'ldi? Soat, ha, endi 2 bo'ldi-yu, xotin. 2 kundan beri qayerda yuribsiz? 2 kundan beri o'rtoqlarim bilan ko'chada yurdik. Nima, nimasi yomon? Boring, ko'chaga chiqib keting, kirgizmayman uyga sizni. Va uyga kirib ko'chada yotaman. Ko'chada yotasiz. O'zingga qara, lekin ko'chada o'rtoqlarim hali ketgani yo'q, ketsam ketaraman, bo'p, sog' bo'l. To'xtang. Ha. Sizga rahmim keldi. Xo'p. Bitta topishmoq aytaman. Topsangiz uyga kirgizaman, bo'lmasam yo'q. Topishmog'i osonroqmi? Oson. Ayt. Botqolikda yuradi. Xo'p. Sakrab-sakrab vaq-vaq qilib yuradi. Xo'p. Boshqur oxiri baqa. Botqolikda yuradi, sakrab-sakrab. Nechta oyog'i bor? 4 oyog'i bor. 4 oyog'i bo'lsa, sigir bo'lsa kerak-da, sigir botqolikda. Topolmagan bo'lsam ketaveraman. Topdingiz, to'xtang, kiring. Topdingiz. Topdim.